Assalomu alaykum muhtaram vatandosh kanali muxlislari. Sizlarni barcha-barchani mana shu yaqinlashib kelayotgan Ulug' Vatan urushi, 2-chi jahon urushidagi buyuk g'alabamiz bilan kuni bilan tabriklaymiz. 2-chi jahon urushi insoniyat tarixida qoldirgan eng og'ir, eng ayanchli izlardan biri. Mana shu 2-chi jahon urushi mobaynida 20 milliondan ortiq sobiq Sovet ittifoqi fuqarolari jon taslim qilishgan. Mana agar o'zlaringiz ko'rib turgan bo'lsalaringiz, mana shu hozir biz to'g'ridan-to'g'ri bizning hozir reportajimizni, shu videoroligimizni Moskva markazidagi Qizil maydonni oldidagi o'sha so'nmas olov oldidan olyapmiz. Bu yerdan bunaqa syomkalarni qilishga hech qaysi bir kanalga yoki boshqalarga, hattoki telekanallarga ham maxsus ruxsatnoma bilan qo'yilar ekan. Biz mana shu vatandosh kanali ekandan ekanligimizni, qolaversa o'zbekistonlikligimizni, o'zbekiston xalqini mana shu buyuk g'alabaga ham juda ham katta yordami tekkanligini tushuntira bilganimiz uchun mana shu yerdan mana shu reportajni, shu videorolikni olishga ruxsat berishdi. Birinchi albatta mana shu Moskva shahrini aynan mana shu yerda ma'muriyatiga alohida rahmat aytamiz. Bu narsani nima uchun to'g'ridan-to'g'ri so'nmas olovni oldidan olyapmiz? Chunki mana shu so'nmas olovni ichida, mana shu so'nmas olovni atrofida, ayniqsa shu g'alaba kunlarida, shu kunlarida 550 mingta 2-chi jahon urushida o'zini jonlarini fido qilgan, mana shu g'alaba uchun, buyuk g'alaba uchun jonlarini fido qilgan vatandoshlarimiz, o'zbekistonlik ota-bobolarimizning ruhlari ham shu yerda mujassam bo'lib turgan bo'lsa ajab emas. Shu nuqtai nazardan mana shu g'alaba kunini bag'ishlangan o'zimizning reportajimizni, o'zimizning videorolikimizni aynan shu yerdan olib sizlarga namoyish qilmoqchi bo'ldik va shu maqsadga erishdik. Vaholanki biz ko'zimiz bilan ko'rdik, juda ham ko'p telekanallar hattoki bu narsaga erisha olishmadi. Mana shu 20 milliondan ortiq sobiq Sovet ittifoqi fuqarolarining qatorida 550 mingdan ortiq bizning O'zbekiston, ya'ni 500 000dan ortiq, ya'ni 40dan biri bizning O'zbekistondan kelgan mard, jasur ota-bobolarimiz mana shu Rossiya, Belarusiya, Ukraina, Moldova, Sharqiy hamda O'rta Yevropa jangohlarida vatan uchun, xalqi uchun, avvalo biz uchun, o'sha vatanni, xalqni kelajagi uchun jon taslim qilishgan. Ming afsuski, keyingi yillarda biz O'zbekistonimizda ozgina tarixga, mana shu tariximizni, mana shu qismiga uncha e'tibor berilmay qolindi. Ayniqsa shu mustaqillik yillarimizdan keyin juda ham ko'p mana shu hozirda o'tib ketgan ota-bobolarimiz ayanch bilan aytishardiki, shu bizning vatan, shu buyuk g'alaba, ulug' g'alaba kunini nishonlamaymiz. Hattoki uni ham nomi o'zgartirildi. Bu bizning tariximizdagi ozginagina xatolik bo'ldi. Mana Xudoga shukr, yangi O'zbekiston o'zining yangi bosqichida mana o'sha g'alaba kunini keng ko'lamda barcha shaharlarda, hattoki paradlar bilan, o'sha Sovet ittifoqi paytidagi paradlar bilan nishonlanmoqda. Bu narsani biz qilishimizga majburmiz, chunki o'sha ota-bobolarimiz to'g'ridan-to'g'ri bizning ota-bobolarimiz. O'sha insonlarni vatan uchun tinch, osoyishta va shu baxtli zamonaviy hayotimiz uchun, ya'ni agarda o'sha paytda bizni yurtlarni, sobiq Sovet ittifoqini o'sha nemis fashist quzg'unlari ishg'ol qilganda, hozir biz qanaqa hayotda yashayotganimiz yolg'iz Allohga ayon bo'lardi xolos. Ming qatla shukr mana shu ota-bobolarimizni o'zlarini, jonlarini fido qilishib bizni vatanimizga, o'sha O'zbekistonimizga tinchlik bilan asrab qolishgan va shu sabab biz dunyoga kelganmiz. Shu sabab mana shu hayotda yashayapmiz. Mana shu sabab biz bir umr qullik nimaligini, qiyinchilik nimaligini bilmasdan yashayapmiz. Har holda erkin nafas olyapmiz. Qaysidir davlatlarga, agarda nemis fashistlari, o'sha Germaniyani nemis fashistlari bosib olgan bo'lganda, hech kimga garantiya yo'q edi, shu mana shunaqa bizning hayotimiz shunaqa bir yaxshi bo'lib ketishi kerak. Chunki mana urushlarda, urush to'g'risida kinolarda ko'ramiz,
Немец фашистлары қанақа концлагерлерді, қанақа ахвалды инсонларды сақылашкен. Хатта ки инсонды пешілерді яқшып инсонларды. Уларды яғыдан түрлі дары бар нәрселер. Хатта ки суын алышкен тұрысында мәне мән ұзын көргенмен. Оша концлагері Германияда, оша Рейкьявикда кейін, оша Берлинда, мен шу жойларды мән ұзын бар көзімден көргенмен. Оша хаққаттайым. Ayniqsa Dresdenda, Leipzigdagi o'sha konslagerlarda insonlarni yoqib, ularni yog'ini olishib, shu maishiy narsalarga foydalanishgan. Mana shunday shaytonni, ya'ni satanani nimalaridan Alloh taolo o'sha bizning ota-bobolarimiz o'zlarini jonlarini fido qilib, insoniyatni saqlab qolishgan. Shuning uchun urush to'g'risida, ikkinchi jahon urushi to'g'risida va uni g'alabasi to'g'risida gapirilganda muhtaram yurtdoshlar, muhtaram hamyurtlar doimo o'shanda qatnashgan bizi ota-bobolarimiz, ayniqsa o'sha yerlarda jon bergan, mana shu urushda g'alaba, mana shu buyuk g'alaba uchun jon bergan ota-bobolarimizni bir alohida ehtirom bilan, e'zoz bilan esga olaylik. Qayerda bo'lishidan qat'iy nazar, nima ish qilishidan qat'iy nazar, faqatgina g'alaba tilayman. Har qanday holatda biz arzimagan holatda, ya'ni bir joyda dedik, biz o'zimizni, kimligimizni, birdamligimizni, hamjihatligimizni ko'rsatdikmi? Kimnidir ustab bu shu holatimiz bilan g'alaba qozondingmi? Mana shu toma-toma ko'l bo'lar deydi. Birlashib borib turib, o'zbek xalqi, o'zbeklar yana dunyoda eng buyuk xalqqa, eng buyuk saltanatga, eng buyuk davlatga aylanadi. Har bitta hamjihatligimiz, har bitta hamrohligimiz, har bitta bir-birimizga qilgan yordamimiz bilan toma-toma kerak bo'lsa borib, davlatimizga, xalqimizga, kerak bo'lsa prezidentimizga yordam bergan bo'lamiz. Mana shu xalqimizni birlashtirishni xohlaymiz. Birligimizni, tariximizni, buning uchun birligimizni bilishimiz uchun tariximizni avvalo yaxshi bilishimiz kerak. Hattoki shu aytishadi, shu tarixini yaxshi bilmagan xalqni kelajagi yo'q deyishadi. Bu haqiqat, bu ayni haqiqat. Biz doimo o'zimizni tarixda kimligimizni esimizdan chiqarmasligimiz kerak. Tarixda o'zbeklar eng buyuk xalq bo'lgan. Dunyo sivilizatsiyasini o'chog'i O'zbekiston bo'lgan. Mavrunnahr o'sha Turkiston, Turkiy zaminda bo'lgan. Do'stlar, qadrdonlar, g'alaba kuni muborak bo'lsin. Sog' bo'laylik, omon bo'laylik, yaxshi kunlarda mana shunday quvonchli, xayrli kunlarda yorug' yuzdan yuz didor ko'rishaylik. Sizlar bilan Eldor Erkin, inson huquqlari himoyachisi, yozuvchi, shoir.